Men shu o'rinda aytib o'tishim kerak. Menga atrofdagi insonlar mana ustozlar bo'ladimi, tanishlar bo'ladimi, ota-ona bo'ladimi, opa-singil bo'ladimi yoki jigarlar bo'ladimi, qarindoshlar hamma tomondan nimacha bo'ladi. Omad kulib boqqan desam bo'ladi. Aslida omad degan narsa bilmayman, yani shariatda bormi yo'qmi yo'q. Alloh yaratgan dedi-yu. Shuna bemalol maqtansam arziydigandi. Solih ota-ona, solih jigarlar, solih soliha qarindoshlar, solih soliha o'g'il qizlar, bir-biridan yaxshi kelinlarim bor. Har qadamda uchratamiz kelindan nolayotgan yoki kelinlar qaynonasidan nolayotgan kelinlarni eshitamiz masalan. Yo, Xudoga shukr. Haliga mehr bersang, mehr ko'rasan deyiladi-ku. Bor mehrimni berishga harakat qilyaptim. Ular ham menga bor mehrimni berishga harakat qilishyapti. Eng asosiysi iymonli, vijdonli kelinlar. Hammaga nasib bo'lmaydi bu narsalar. Men shunaqa oilada tug'ilganimdan, shunaqa oilada voyaga yetganimdan juda ham xursandman, mamnunman.